Bugünkü vakıya biraz başka çarak. Tasavvur kılayım. Dengizli boyda bir kız tongda kıyaş nurlarında yalan ayak kumdusunda yürüptü. Hayatı da nimadandır narazı. Nimandır öz gerişini isteydi. Ozi turgan joydan bir 20 metr uyoqda turgan bir kafede xizmatkor bo'lib, ya'ni ofitsiant bo'lib ishlaydi. Qaytarkan kafega qaytarkan qaradiki tongdan ertalabdan xorandalar keldi kafega. Qarasa chap tomonda bir yoshi 40lardan oshgan, 50liklarga yaqinlashib qolgan bir odam va yonida yosh ancha yosh bo'lgan bir ayol. Ularni o'zaro munosabatidan ma'lumki, yosh bir oila deylik, bilmayman. Kafe xizmatchilarining qo'lida qog'ozi bo'ladi va ular qog'ozga xorandalarni buyurtmalarini yozib oladi, adashmaslik uchun, almashtirib yubormaslik uchun yozib olishadi. Qiz borib daftarni olmoqchi bo'ldi, lekin fikrdan qaytdi. Bor yo'g'i 2 kishi bo'lsa. Eslab qololmayman. Eslab qolishga urinaman. Men buni uddalayman dedi. Va bordi. Xush kelibsizlar dedi. Nima istaysizlar dedi. Odam aytdi, nima bor dedi. Har narsa bor. Odam yonidagi ayoliga qaradi. Nima istaysan? Ayoli qizga qaradi. Shirinliklarda nima bor dedi. Hammasi bor dedi. Masalan dedi. Nima istaysiz? Bu bor, bu bor, bu bor sana. Qiz aytdi, men Napoleon istayman dedi. Qiz xo'p dedi. Ichida takrorlab qo'ydi. Ayol Napoleon istayapti. Keyin bu arada gapni erkak kishi oldi. Men qanaqadir kuchliroq narsa yeyishni istayapman. Bilmadim, go'sh. Sizlarda dedi, steak bormi dedi. Bor steak. Tayyorlaysizlarmi? Albatta tayyorlaymiz. Qanaqasi bor? Har qanaqasi bor. O'rta pishgan bo'lsinmi, xom pishgan bo'lsinmi, yaxshi pishgan bo'lsinmi, qanaqasi? Odam o'ylab turib aytdi, o'rta pishgan bo'lsin. Qiz ichida takrorladi, bu odam o'rta pishgan steak xohlayapti. İçkilik nima ichasizlar? Qiz aytdi, choy ichsammikin dedi. Shirinlikni orqasidan choy qanday bo'larkin dedi. Yo'q, limonat ichsammikin dedi. Kofe icha xolaymikin? Yo'q, mayli, choy ichaman dedi. Yalpizli choy olib keling dedi. Xo'p dedi. Erkakka qaradi. Siz nima istaysiz ichishga dedi. Xullas qolam bir uni ichaman dedi, keyin fikrdan qaytdi, keyin buni ichaman dedi, yana fikrdan qaytdi. Xullas oxiri bir to'xtamga keldi, suv ichaman dedi. Qiz ichida takrorladi. Erkak suv ichishni istayapti. Dedi. Eslab qolish kerak-ku hammasini. Qo'lda qog'ozi yo'q-ku. Endi bularni buyurtmasini olib kelaman deb yo'lga chiquvdi-ki, qarasa yana 3 ta xo'randa kelibdi. Yigitlar. Jo'shib turgan yigitlar. Ularni oldiga bordi. Xush kelibsizlar dedi. Bularni ham eslab qolaman dedi. Nima istaysizlar dedi. Birinchisi shoshmay turing, hozir aytamiz dedi. Yonidagisi bilan nimandir gaplashtirdi. Qiz kutdi. Turib ularni boshida. Keyin qiz yana so'radi. Nima istaysizlar dedi. Qahva ichamiz dedi. Qanaqa qahva ichasizlar? Birinchi yigit aytdiki, men amerikano ichaman dedi. Qiz aytdi, qanaqasi bo'lsin? Kichigi, o'rtasi, kattasi, qanaqa bo'lsin? Qancha bo'lsin? O'ylab turdi-da yon-yonidagi bilan nimandir gaplashdi va aytdiki, o'rtasi bo'lsin dedi. Yaxshi dedi. Ikkinchisiga o'tdi. Ikkinchisi bu arada telefonda gaplashdi boshladi. Siz nima ichishni istaysiz dedi. Bir daqiqa kutib turing dedi u ham. Kutib turdi. U kutib turguncha dedi qizi, keyingisidan nima istashini so'ray dedi. Siz nima istaysiz dedi. Cappuccino dedi. Faqat achchiqroq bo'lsin dedi. Cappuccino achchiqroq. Shakarli bo'lsinmi, shakarsiz bo'lsinmi? Farqi yo'q dedi. Farqi yo'q. Shakarli bo'lsin. Xullas qiz eslab qolishga urinyapti-da ular nima hammasini. Birinchisi amerikano o'rta, ikkinchisi cappuccino 2 hissa. Shakarsiz, shakarli, hammasini eslab qolish ko'rinadi. Uchinchisi telefonda gaplashib bo'ldi. Yaxshimisiz dedi. Men qahva ichmayman, men choy ichaman dedi. Qanaqa choy ichasiz dedi. Limonli choy ichaman dedi. Qiz o'yladi, bu limonli choy ichadi. Xullas ketdi, bordi.
Yolda ketarken kafeye kirişte on kolda bir adam oturkendi. O adam kızım dedi, labayotaxon dedi. Bir piyola su dedi. Hop dedi, kirib ketdi, ichkariga kirdi. Barmenni yoniga bordi, barmen so'radi, nima buyurtma berishdi dedi. Qiz bir qarasa hammasi esdan chiqib ketgan. Nima istayotdi birinchi qiz? Napoleon dedim. Choy ichaman dedim. Bilmayman, eslolmayapti. Yonidagi erkak nima istayotdi? Steak dedi. O'rta pishganmi yo yaxshi pishganmi, xomroq bo'lsin dedimi, nima dedi. Xullas, qiz qarasaki orqasida hamma narsani esdan chiqargan. Ya'ni aniq eslolmayapti. Eslayapti umumiy narsalar, lekin aniq qaysi nima buyurtma berdi. Kapuchino dedimi, amerikano dedimi, shirin dedimi, shakarli dedimi, shakarsiz dedimi, qanaqasini istayapti. Buni oxirigacha eslolmadi va bu arada barmendan gap eshitib oldi. Nega yozib olmading? Nega daftaringda bormading? Nega haqqing bor? Senga bu boshidan kelganingda tayinlangan emasmidi? Shu hozir bir muammo chiqsa ishdan haydalasan degan bir xarxasha boshlandi. Qiz oynadan qarab hammasini bir-bir eslashga tirishdi. Aytdiki, Napoleon shirinlik ichadi, yalpizli choy. Erkakka o'rta pishgan steak, ichadi suv. Birinchi erkakka americano, bu yigitlardan birinchisiga americano, u bo'lsin o'rta. Ikkinchisiga oddiy choy, limonli bo'lsin. Uchinchisiga cappuccino, ikki hissa shirinliksiz. Hammasini esladi, qaradi. Va xursand bo'ldi. Esladim, uddaladim buni. Men hali ishga yarayman, men hali ko'p narsa qila olaman. Mana eslayman dedim, esladim. Yozmasdan hammasini eslayman deb o'zimga shart qo'ydim. Va buni gap eshitib bo'lsa ham, biroz kechikib bo'lsa ham esladim dedi va juda qiyinchilik bilan esladi hammasini. Barmen hammasini tayyorlab berdi. Hammasini patnisga solib oborar ekan, qiz ichida aytdi, "Shu hozir shuni alishtirib bersam nima bo'larkin?" Menku bular nima buyurtma berganini amallab bo'lsa ham esladim, ammo bular nima buyurtma qilganini eslay oladimi? Dedi-da unisinikini bunga, bunisinikini bunga almashtirib qo'ydi. Ya'ni birinchi borgan juft bordi-ku, erkak va ayol. Shirinlikni erkakning yoniga qo'ydi, steykni ayolning yoniga qo'ydi. Xuddi shunday choyni ham almashtirdi. Ular pinagi ham buzilmadi. Nega nimaga bunaqa qilyapsan? Men buni istamadim. Bu bunga demadi. E'tibori ham keldi yigitlarni oldiga. Americano deganini oldiga cappuccinoni qo'ydi, choy deganini oldiga americanoni qo'ydi. Cappuccino istaganini oldiga choyni qo'ydi. Va ularda ham pinagi buzilmadi. Xuddi o'zlari shuni buyurtma qilganday olib iste'mol qilishni boshladi. Hayotda juda ko'p bo'ladi bunday. Ayniqsa restoranlarga borsangiz, odamlarni o'zini tutishi, oliftalik qilishlari, go'yo butun boyagi icha degani narsa o'zi aniq, lekin hamma kofelarni turini bilishligini bildirish uchun hammasini sanab chiqishlar, o'sha xizmatkorlarni noqulay ahvolda qoldirish uchun ularni uning qanaqa, buning bunaqami, buning shirinmi, buning tuzi qanaqa, yaxshi pishirasizlarmi, yomon pishirasizlarmi, shirinlagan o'zingiz qaysini taklif qilasiz? Ha, ya'ni bunaqa muomalalar bilan o'zlarini qanaqadir bir muhimroq, kiborliroq ko'rsatishga urinishlarni guvohi bo'lasiz. O'sha restoran, kafelarga kirganda 15 daqiqa kuzatingda atrofingizda odamlarni. Uyiga borsa nima deydi? Kecha solgan quruq shayli choyni choynak ustiga qaynagan suv qo'yib ichadiganlar restoranga borsa choylarni turma turini farqini so'rab qoladiganlar bor. Men aytmoqchimanki, biroz nosamimiy davranish bo'ladi. Tutum bo'ladi odamlar tomonidan. Xullas kalam, qiz aytdiki, "Yo'q" dedi. "Bularga farqi yo'q" ekan dedi.
Va shuncha urun boyaga eslashga uringanini paytidagi istirob utan ichida bir g'ashlik bo'ldi. Bular arzimasgan-ku buni. O'zlari ham bilmasgan-ku bu. Nima buyurtma qilishgan. Deb turdi, kirib ketayotganda qarasa, o'ng qo'lda bir odam yuragini changallab jonsiz yotgandi. Keyin tez yordam keldi. Aniq bo'ldiki, u odam dorisini ichish uchun ulgurmagan dorisini ichishga, ya'ni va yurak xurujidan vafot etgan. Qiz hech qachon u odam bir piyola suv so'raganini eslolmadi. Shu qadar band ediki, o'zini, kimligini, nimaga qurbi yetish yetmasligini, xotirasi kuchli kuchsizligini aniqlash bilan, atrofdagi odamlarni tutumlarini aniqlash bilan, barmen bilan munosabatda muammo chiqishini oldini olishga shu qadar ko'p kuch sarfladiki, eshikka kirishdagi odamni qizim bir piyola suv ber deganini unutdi. Va umrini oxirigacha qaytib eslolmadi. Biz ham hayotimizda xuddi shunaqamiz. Uni qilishim kerak, u muhim, bu muhim, bu muhim. O'sha yerda eng muhim narsa bir piyola suv. Undan ham eng muhimini aytaymi? Undan ham eng muhimi o'sha qiz daftarni olib buyurtmalarni yozish edi. Agar u doimiy vazifasini to'g'ri bajarganda bu muammolarning birortasi bo'lmasdi. U hammasini bu nima istaganini darrov aytgan va u cholni ham suv istaganini unutmagan bo'lardi. Biz ham hayotda juda ko'p narsalarga e'tiborsizlik oqibatida ko'p muammolarga o'zimiz tushamiz va hech qachon nima uchun bu muammolarga tushganimizni sezmaymiz. Atrofimizdagi odamlarga qilinishimiz, biz tomonidan qilinish kerak bo'lgan ozginigina bir turtkini, bir yordamni, bir qo'l cho'zishni, bir yaxshi so'zni unutganimiz uchun ularning hayoti barbod bo'lib ketayotganini, izidan chiqib ketayotganini, vayron bo'layotganini ko'rmaymiz. Biz istaganimizcha o'zimizni oqlashga va hech qachon eng alam qiladigan va hech qachon kimnidir hayotini izdan chiqarib yuborganimizni bir umr sezmaymiz. Hatto kimnidir hayotiga nuqta qo'yganimizni eslolmaymiz. Lekin biz o'zimizni qanchalik muhimligimizni, qanchalik iqtidorimiz borligini, qanchalik hali kuchda ekanligimizni o'zimizga isbotlab yashayveramiz. Orqamizda nima bo'layotganini bilmaymiz. Bu hikoyani aytishdan maqsadim shu. Gohida biz uchun eng ahamiyatsiz ko'ringan narsa eng ahamiyatlisi bo'ladi. Biz ahamiyatli deb qarayotgan hamma narsamiz bir chaqaga arzimasligi mumkin. Biz bir chaqaga arzimaydi deyotganimiz hayotimizdagi asosiy vazifamiz bo'lishi mumkin. Mana shunaqa bu haqida o'ylab ko'rishimiz kerak, bilasizmi? Unutmasligimiz kerak bo'lgan narsa mana shu.